Toshna mana shunaqangi planirovkani bir kun oldin reklama qo'yganimga 15 minutda sotilgandi. Sizga Shotor Rustavelidan 3-etajda 3 xonali 55 mingga chiqarsam, olasizmi mana shu uyni? Mana shu birinchi xonasi bo'ladi. Zal, mebel texnika, televizor, hamma sharoiti bor. Qaraydi, kattalar uchun yotoqxona, operator, eshiklari ham mana shu dahshatni qo'ygan akamiz. Kattalar uchun yotoqxona, mana shu duxpali divan turibdi, televizor, garderob, shkafi bor, u yerga ukrainskiy pechkalari ham bor. Har bitta xonasiga trezasi bor, bez guluxoy. Mana shu ikkita xona bo'ldi. Ana endi uchinchisi. O'zi bu ikkita xonani 3 xona qilingan. Bu detskiy qilgan. Bu detskiy xonasiga ham trezasi bor, gap bo'lishi mumkin emas. Ayollarimiz uchun mana shu kuxonini va pardasini gap bo'lishi mumkin emas. Pardasini chiroyli qilgan. Mana shu kuxonisi rakmeni gaz plita, vechishka sensorni, mebelchasi zakonni mana shu yerga o'tirib yeydigan qilsa ham bo'ladi. O'zida trezasi ham bor, qarochi daraxtli zonada joylashgan. Kimga agar mana shu xona qiziq bo'lsa agar 55 kvadrat, 55 ming kvadrat, 55 kvadrat, yana savdosi ham bor. Yo'q, 55 mingga ololmayman deganlar uchun ipotekasi ham bor. Bu samuzel bo'ladi. Dushovoy, rakmeni, unitas, arestoni ham bor. Kimga qiziq bo'lsa, pastda nomerlar bor. Nomerga bemalol aloqaga chiqsalaringiz bo'ladi. Arenterimiz Shotor Rustaveli 51-maktab.